Kanal kuzatuvchilari, jahon bozorida do'konlarimiz ishga tushgan. Bemalol kelaverasizlar. MDF ishimiz 4 metr joyga tushadi. Bo'ylari 250. Antresolli ishlarimiz 180, bo'ylari 270 ga chiqqan. Bu 2 metrli ishlarimiz. Bo'yi ham 2 metr. Tashqarida 120larimiz bor. 120ga bo'ylari 2 metr. Bular ham 2 metr. Bular 170 razmerda. Bularimiz 3 metr. Bo'ylari 235. Xo'p, narxlari 15 million so'm kami bor. Kamini qilib beramiz. 5,5 million so'm, 2 million so'm, bularimiz 1,5 million so'mdan. 120larimiz. Bu 2 metrimiz ham 2 million so'm. 170imiz 1 million 900 ming so'm. Bu 3 metrimiz 6,5 million so'm. Tayyor. Mo'yka grantlarni bemalol qo'yib bersak bo'ladi. Aloqaga chiqarasizlar.